aziz kuzatuvchilar kanalga a'zo bo'lib qo'ng'iroqchani bossing asosiy videolarimizga layk like bosib do'stlaringizga ham Bo ulashing bu bilan siz han ekademi o'zbekning rivojlanishiga va ommalashishiga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz ushbu darsda yalpi talab yalpi taklif modeli va filips egri chizig'ini o'zaro bog'liq holatda ko'rib chiqamiz mana bu filips egri chizig'ining tipik ko'rinishi inflyetsiya yuqori bo'lgan paytda odatda ishsizlik past bo'ladi inflyatsiya past bo'lgan yillarda esa ishsizlik yuqori bo'ladi bu egri chiziqni yanada aniqroq qilib qisqa davrdagi filips egri chizig'i deb atash mumkin ya'ni filips egri chizig'i qisqa davrdagi bundan kelib chiqadiki uzoq davrdagi filips egri chizig'i ham bor u qanday bo'lar ekan deysizmi uzoq davrdagi filips egri chizig'i mantiqan olib qaraganda ishsizlikning tabiiy darajasi bilan bog'liq bo'ladi aytaylik mana shu iqtisodiyot uchun ishsizlikning tabiiy darajasi olti foiz bo'lsin masalan mana bu yerda tabiiy daraja olti foiz shunda bizdagi uzoq davrdagi filips egri chizig'i mana shu olti foizlik nuqtadan o'tuvchi vertikal to'g'ri chiziqdan iborat bo'ladi ya'ni mana bunday bu uzoq davrdagi filips egri chizig'i nima uchun vertikal to'g'ri chiziq ekanligining sababi bizda ishsizlikning tabiiy darajasi olti foiz va bu tabiiy daraja inflyatsiya darajasiga bog'liq emas mana shu ikkita chiziq kesishgan nuqta iqtisodiyot hozirda o'zining tabiiy darajasida ishlab chiqarayotganini ifodalaydi agar ishsizlik darajasi olti foizdan past bo'lsa ya'ni ish bilan bandlik normadan yuqori bo'lsa bu narsa iqtisodiyot ham o'zining tabiiy darajasidan yuqori ishlab chiqarayotganini qizib ketayotganini bildiradi agar ishsizlik darajasi olti foizdan yuqori bo'lsa bu narsa iqtisodiyot o'zining tabiiy ishlab chiqarish darajasidan ham pastda turibdi degani bo'ladi keling endi mana bu yerga uzoq davrdagi yalpi taklif egri chizig'ini chizib olamiz va bu safar chiziqni mana bu kesishgan nuqtadan olib o'tamiz mana bunday qilib ya'ni faraz qilyapmizki ishlab chiqarish o'zining tabiiy darajasida mana bu uzoq davrdagi yalpi taklif egri chizig'i agregat supply uzoq davrda va yana e'tibor bering chiziq vertikal joylashgan negaki uzoq davrda tabiiy ishlab chiqarish darajasi narxga bog'liq emas endi tasavvur qiling nimadir bo'ldiyu mamlakatdagi yalpi talab kamayib ketdi yalpi talab kamaysa yalpi talab egri chizig'i chap tomonga suriladi va mana bunday ko'rinishga keladi bu egregayalpi talab ikkinchisi qarasak endi muvozanat ishlab chiqarish mana bu yerga ko'chdi ya'ni iqtisodiyot endi o'zining tabiiy darajasida ishlab chiqarmayapti manfiy bo'shliq yuzaga keldi muvozanat narx ham pasaydi bu p 2 oldin mana bu yerda edi bu p 1 bu p 2 muvozanat ishlab chiqarish ham kamaydi bu y 2 avval mana bu yerda edi endi bu holat mana bu grafikda qanday ko'rinishda bo'ladi xo'sh bizda ishlab chiqarish tabiiy darajadan past bu degani ishsizlik ortdi degani narxlar pastlagan ishsizlik esa ortgan bo'lsa u holda Phillips ei chizig'idagi mana bu nuqta chiziq bo'ylab o'ng tomonga ko'chadi ya'ni mana bu yerga misol uchun ishsizlik baland inflyatsiya past nuqtaga ko'chdi aytaylik inflyatsiya avval uch foiz edi masalan mana bu yerda edi uch foiz endi esa narx darajasi aytaylik mana bu yerda ikki foiz deylik ishsizlik darajasi esa to'qqiz foizlik nuqtaga ko'chdi endi faraz qilaylik mamlakatdagi yalpi talab ortadigan bo'lsa nima bo'ladi bunda yalpi talab chizig'i o'ng tomonga siljiydi yalpi talab eis chizig'i o'ng tomonga siljisa bu agregat demend uchinchisi qarasangiz muvozanat nuqta endi mana bu yerga ko'chdi yani, bu yerda nah, esa ishlab chiqarishning muvozanat nuqtasi tabiiy darajadan yuqori joylashgan ya'ni ishlab chiqarish ortyapti bu y uch narx darajasi ham oshyapti şey bu p uch bu narsa filipps eki chizig'ida qanday ko'rinadi xo'sh iqtisodiyot o'zining tabiiy darajasidan ko'p ishlab chiqaryapti bu degani ishsizlik o'zining tabiiy darajasidan pastlab ketgan degani narxlar <laughs> esa ko'rib <laughs> turibsiz oshgan demak filips eri chizig'idagi nuqta ishsizlik past inflyatsiya esa yuqori bo'lgan joyga ko'chadi ya'ni ishsizlik past inflyatsiya yuqori bo'lgan joyga ko'chdi masalan mana bu yerga bu yerda aytaylik ishsizlik darajasi misol uchun to'rt foiz <laughs> inflyatsiya ham misol uchun to'rt foiz bo'lsin xullas adas modelida yalpa talab egri chizig'i siljiganda filips egri chizig'idagi nuqta chiziq bo'ylab harakatlanar ekan endi iqtisodiyot qizib ketib narx darajasi ortadigan bo'lsa to'rt foiz bo'ldi narx darajasi bizda inflyatsiya ishchilar ham ko'proq haq talab qilishni boshlaydi chunki narxlar oshgan ish hajmi odatdagidan qizg'inroq va ko'proq ishsizlar kam boshliq ishchining o'rniga boshqa odam olib kela olmaydi noiloj ishchilarning talabini qondiradi ish haqi oshgach korxonaning xarajati ortadi mahsulotning tannari ortadi va narxi ham ortadi shuningdek xarajat ortgandan keyin korxonalarda ko'p mahsulot ishlab chiqarishga rag'bat kamayadi va ishlab chiqarishni kamaytirishadi ular demak mana bu qisqa davrdagi yalpi taklif egri chizig'i tepaga va chap tomonga siljiydi va mana bunday ko'rinishga ega bo'ladi deylik bu ikkinchi qisqa davrdagi yalpi taklif chizig'i tepaga siljidi va chapga siljidi tepaga siljishi mahsulotning narxi oshgani uchun chapga siljishi esa ishlab chiqarish qisqargani uchun shunda muvozanat ishlab chiqarish nuqtasi yana o'zining tabiiy darajasiga qaytyapti ya'ni iqtisodiyot o'zining tabiiy darajasida de. ammo shunchaki narxlar oshyapti xolos yangi narx endi mana bu yerda bo'lyapti bu narsa filips egri chizig'ida qanday ifodalanadi xo'sh mana bu yerda ishlab chiqarish o'zining tabiiy darajasiga qaytdi va narx oshdi filips eri chizig'ida ham ishsizlik o'zining tabiiy darajasiga qaytishi kerak va narx oshishi kerak buning uchun qisqa davrdagi filips eri chizig'i o'ng tomonga va tepaga siljishi kerak o'ngga va tepaga mana bunday ko'rinishga ega bo'lishi kerak bu ikkinchi filips egri chizig'i qisqa davrdagi shunda ishsizlik o'zining tabiiy darajasi bilan bar xil bo'ladi va narx darajasi oshgan bo'ladi misol uchun besh foizga shuningdek mana bu vertikal chiziq ya'ni uzoq davrdagi yalpa taklif ham o'ng yoki chap tomonga siljishi mumkin bu narsa odatda ishlab chiqarish omillarining o'zgarishi hisobiga yuz beradi misol uchun qandaydir falokat tufayli zavodlar vayron bo'lsa aholi soni kamaysa foydalanishga yaroqli yerlar kamaysa iqtisodiyotning ishlab chiqarish salohiyati kamayadi ya'ni uzoq davrdagi yalpi taklif egri chizig'i chap tomonga suriladi agar yangi texnologiyalar kashf qilinsa aholi soni ortsa ularning malakasi ortsa yangi yerlar o'zlashtirilsa iqtisodiyotning ishlab chiqarish salohiyati ortadi va uzoq davrdagi yalpi taklif egri chizig'i o'ng tomonga suriladi xuddi shunga o'xshab mana bu grafikda ham dunyoda qandaydir texnologik yangilik bo'lsayu bizdagi ishchilarning malakasi o'shanday qolib ketaversa ko'plab insonlar shunchaki kerakmas ishchiga aylanadi va tabiiy ishsizlik darajasi ortadi uzoq davrdagi filips chizig'i o'ng tomonga suriladi agar bizning ishchilarimizning malakasi bilimi va saviyasi avvalgidan oshadigan bo'lsa tabiiy ishsizlik kamayadi chiziq chap tomonga suriladi